Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi test variantimiz tahlilni boshlaymiz. Demak, birinchi savol hisoblang. Demak, natural sonlar ustida 4 ta amalam ko'rsatilgan bu joyda. Ketma-ket hammasi kelgan paytda biz birinchi o'rinda bo'lish bilan ko'paytirishni bajarib olishimiz kerak. Keyin qo'shish ayirishni bajaramiz. Demak, 12 minus 6 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak 2 plus 4 2 ga ko'paytirsak 8. Endi qo'shish bilan ayirish bo'lib qoldi. Bu yog'i ketma-ket bajarib ketaveramiz. 12 dan 2 ni ayirsak 10 plus 8 demak 18 chiqar ekan bejavob. Tenglamani yeching. Ikkinchi savol. Demak, qavslarni avval ochishimiz kerak. Qavsni ochayotgan paytimizda demak, qavs ichidagi har bir ifodaga ko'paytiramiz oldidagi. Demak, 6 ni 2 ga ko'paytiraman. 6 ni x ga ko'paytiraman. Ya'ni 6 ko'paygan 2 minus 6 ko'paygan x teng xuddi shunday o'ng tomonda. 5 ko'paygan 1 minus 5 ko'paygan x. 12 minus 6x teng 5 minus 5x. X'larni bir tomonga, sonni bir tomonga o'tkazaman. Demak, x'larni chap tomonga o'tkazadigan bo'lsam, minus 6x plus 5x teng 5 minus 12. Demak, 5x dan 6x ni ayiradigan bo'lsam, minusda x qoladi. Teng 5 dan 12 ni ayirsam, minusda 7 bo'ladi. Ikkalasini ham oldida minus 1 ko'payib turibdi deb tasavvur qilsangiz bo'ladi. Yoki tenglikda ikkala tomonini minusda 1 ga ko'paytiramiz. Shunda ikkala tomoni plus bo'lib ketadi. Ya'ni minus x ni minus 1 ga ko'paytirsak 2 dan minus ko'payib plus bo'ladi. Ya'ni x o'zi qoladi. Minus 7 ni minus 1 ga ko'paytirsak ham plusda 7 bo'ladi. Yoki boshqacha buni tushunmasangiz 7 ni chap tomonga, x ni o'ng tomonga o'tkazib qo'ysangiz 7 teng x bo'lib qoladi. Tenglikda ikkala tomonni o'rni almashsa ham qiymat o'zgarmaydi. Ya'ni buni x teng 7 deb yozsak ham bo'ladi-da. Javob 7. Quyidagi oddiy kasrlardan qaysi biri 0.75 ga teng? Demak, 0.75 ni oddiy kasrga aylantirishimiz kerak ekan. 75 bo'lingan 100 desak bo'ladi bu. Ikkita virgul surilib turibdi. Shuning uchun 100 ga bo'lib yozib olyapman. Bu qisqaradi. Surat mahraji 25 ga qisqaradi. 25 ga qisqartirsak, 75 ni 25 ga bo'lsak 3, 100 ni 25 ga bo'lsak 4. Demak, 3 taqsim 4. Ajoyib. Har bir o'quvchiga 5 tadan darslik kitobi berilsa, 52 ta o'quvchiga jami nechta darslik kitobi beriladi? Demak, 5 tadan har bir o'quvchiga 5 tadan beryapmiz ekan. 52 taga jami x ta n ta deylik, mayli. N ta beriladigan bo'lsa, shu 5 ko'paygan 52 qilamiz. Misol uchun 5 tadan siz bilan do'stingiz olsangiz 2 kishi olyapti, 2 ga ko'paytirasiz-ku, jami 10 ta bo'ladi. Agar 10 kishi 10 ta sinfdoshingiz oladigan bo'lsa 50 ta bo'ladi. 5 ni 10 ga ko'paytirasiz. Xuddi shunday 5 tadan 52 kishi olyapti, 5 ni 52 ga ko'paytirib qo'yamiz. Demak, 260 ta ekan. Javob. To'g'ri burchakli parallelpedning eni bo'yi balandligi 9, 10, 11 detsimetrga teng bo'lsa, to'g'ri burchakli parallelped asosining yuzini topishimiz kerak. Asos yuzini topish uchun eni bilan bo'yini ko'paytiramiz. Demak, parallelped chizib oldik. Bizda aytayapti, eni
9, bo'yi 10, balandligi 11 ekan. Asos yuzi degani mana. Mana shu asos yuzi bo'ladi. Mana shuni topishimiz kerak. Asos to'g'ri to'rtburchak. S asos nima aytgan ekan? 9 ko'paygan 10. Bu 90. Detsimetr kvadrat bo'ladi. Ajoyib. Ikkita 7 raqami va bitta 5 raqami nechta turli uch xonali son tuzish mumkin? Ikkita 7, bitta 5 raqami bor ekan bizda. 7 va 5. Turli uch xonali son deyapti. Uch xonali sonlar tuzamiz. Masalan 775. Xo'sh. 5 bilan 7 ni o'rnini almashtirsam 757. 5 ni birinchiga olib kelsam yana 577. Boshqa holat yo'q. Shu uchalasi faqat. Yoki kombinatorikka qo'llaydigan bo'lsak, bu jami o'rin almashtirishlar 3 faktorial, ikkitasi takrorlangani uchun 2 faktorialga bo'lib qo'yamiz. Bu ham 3. Mana bu ham 3 ta. Sanab topsak ham bo'ladi. Kombinatorikani murakkab holati tushmaydi sizlarga. Osonroq har doim qo'shish yoki ko'paytirishga doir tushadi. 20 metr uzunlikdagi mato 1/4 nisbatda bo'lingan kichik matoning uzunligini toping. Bizda o'sha 20 metr mato bor ekan. Shuni 1/4 nisbatda bo'ldik. 2 ga shunday bo'ldik. Jami 20 metr edi. 1/4 nisbat desa, bittasini x deymiz, ikkinchisini 4x deymiz. Kattasini. Bizdan kichigini uzunligini so'rayapti. Kichik mato uzunligi kerak ekan. X ga 4x qo'shadigan bo'lsak 20 metr deb beradim. X plus 4x teng 20. Ya'ni bu 5x teng 20. Bundan x topadigan bo'lsak 20 bo'lingan 5. Bu 4 chiqadi. Bizda x ni o'zini so'rayapti. Kichik mato uzunligi. Demak 4 ekan. Mana bu yer 4. Javob. Soat 7:45 bo'lgan vaqtdan necha daqiqa o'tgach 9:15 bo'ladi. Xo'sh, bizda soatimiz 07:45 ekan. Xo'sh, bundan boryapti bizga 09:15 gacha. Orasidagi minut hisoblashimiz kerak. Endi mana bundan 8 bo'lguncha 15 daqiqam 15 minut bormi? 7:45 dan 8 gacha 15 minut bor. Qo'shaman. 8 dan 9 gachachi. 8 dan 9 gacha 1 soat. 60 daqiqa degani u. 60 daqiqa. 9 dan 9:15 gacha yana 15 daqiqa. Demak, qo'shib qo'ysak 90 daqiqa ekan. Javob. Kubning qirrasi 6 detsimetr bo'lsa, uning hajmini toping. Demak, kubni tomoni a bo'lsa, uning hajmi a kub bo'ladi. Demak, 6 ning kubi. Bu 216. Javob. Rasmda to'g'ri to'rtburchakning perimetri 100 cm ga teng bo'lsa, x topishimiz kerak ekan. Perimetr nima edi o'zi? Ikkita tomonni to'g'ri to'rtburchakning perimetrini topish uchun 2 ko'paygan a plus b qilardik. Ikkita tomonni qo'shib 2 ga ko'paytiramiz. Ya'ni barcha tomonlar yig'indisi deganda bu. Biz hozir yon tomonlari mana bu a, bunisi b bo'lib turibdi. X topishimiz kerak shuni. Shu perimetr 100 ga teng ekanda aytayapti. 2 ko'paygan 4x minus 5 plus 2x minus 5
teng ekan 100. 2 ni bo'lish qilib o'tkazsam 100 bo'lingan 2 bo'ladi. O'ng tomonda 50 bo'lib qoladi. Tenglikda o'ng tomon. Bu qavsni ichini hisoblab oladigan bo'lsam 4x ga 2x qo'shsam 6x. -5 ga -5 ni qo'shadigan bo'lsam -10. O'ng tomonda 50 bo'ldi. 6x teng ekan 60. Ya'ni 50 plus 10 bo'lyapti. 6x teng ekan 60. X topadigan bo'lsak 60 bo'lingan 6 bo'ladi. Bu 10 ga teng ekan. Demak, x'imiz 10 ga teng. Bizda x topish so'ralgandi. D javob. Tahlilimizni shu yerda yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.